Bugungi uloqlarimiz Mutlaq yo'li chempioni Marhum Janish polvon nabirasi, Janish polvon o'g'illari Qovurbek polvonga bitta qarsak otsin. Chavandozlar maktabi chempion polvonlarining Soyinbek polvon Namangan, Loladan, Namangan shahar, Zarifto'rdan marhum Hakimbek hoji otamiz farzandlari Isroiljon hoji, Ismoiljon hoji, Ismoiljon hojilarning Toshlar Mayboq bilan bir to'y, bir sarka, bir gilam so'ylimga tashladi. Oğullarımız, yangi zamon yigitlari qo'ygan polvonlarini pastki marramiz Orif polvonga, yuqori marramiz Zoinbek polvonga, Hakimboy hoji otamiz farzandlari Isroiljon hoji, Ismoiljon hoji, Ulug'bekjon hojilarning Mayboq chimorlotiga nasib qildi, omadlarini bersin, xush kelibsiz. Hali ilohim, ilohim yurtimiz tinch, yurtimiz obod bo'lsin. O'tganlarimizni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Yurtimizda xursandchilik kunlar davom etsin. Hamisha mana shunaqangi to'ylar, mana shu maydonlarda davom etsin. Barcha uloq chopkarlarimizga xalqimiz bilan birgalikda xizmat qilishlikdan hech qachon charchamaylik. Yurtda to'ylar davom etsin. Amin. Allohu akbar. Siz o'rtada.